aka mana biz o'sha ko'rgan shartnomalarda har xil emchichilar tomonidan ikki tomonlama tuzilganini ko'rdik. Keyin o'sha belgilangan to'lovlar 936 ming so'm, 470 ming so'm bir har xil summalar ko'rdik. Ba'zi bir tadbirkorlar buni o'zi pereskurant bo'yicha viloyat hokimining qarori bo'yicha 240 ming so'm bo'lishi kerak deyishyapti. Bunga nima deysiz aka, qanday izoh berasiz? Biz bu obyektlarimizni o'sha ma'lum qismini bitirganimizdan keyin investor bilan kelishilgan holda 936 ming so'm qilib belgilagandik. Undan keyin tadbirkorlarimiz tomonidan biz qish fasli bo'lganda savdolarimiz tushib ketadi, savdo nimamiz yetkazolmaymiz degandan keyin bular hokimiyatga xat bilan chiqishdi. Keyin hokimiyat, viloyat hokimiyatidan bizga mutaxassislar kelib bizni bozorimizni o'rgandi. O'rgangandan keyin o'sha qilingan barcha xarajatlarimiz, qilyapti turgan bitta qilgan o'sha milliy xavfsizlik, ya'ni milliy gvardiya, keyin mana elektr energiyasi, keyin bittagi xodimlarni, bittagi barcha qilib turgan xarajatlarimizni qo'yganimizdan keyin bu summa kelib chiqdi. Yaxshi, bu 240 ming so'm sizga aloqasi yo'qmi? Biz 240 ming so'm o'sha davlat ulushi bor bozorlar uchun chiqarilgan o'sha pereskurant, ular davlat ulushi bor bo'lganligi uchun 240 ming so'm oladilar. Yaxshi aka, bozorda nechta bir soliq to'lovchi, tadbirkor, savdogar bilan siz shartnoma qilgansiz ikki tomonlama? Men 800 dan ortiq savdogar bilan hozirgi kungacha shartnoma qilganman. O'sha paytda hammasi guvohnomasini olib kelib bizga bergan, o'sha bo'yicha guvohnomasi mavjud bo'lganligi uchun shartnoma qilganmiz. Bu hozir mana bozor kirib kelishda aka, ko'chada, bozor hududidan tashqarida bilmayman endi bozorda joylaring yo'qmi bunga? Yoymachilarni kuzatdim, ulardan endi ozgina suhbatlashib kirdimda. Bozor ma'muriyatiga to'laysizlarmi? Pattani qanaqa to'lovlarsam, bittasi aytdi umuman to'lamayman dedi, bittasi bir odamning ismini aytdi, yana bittasi boshqa odamning ismini aytdi. Ki 4-odam kelganimda shu bozorda shu o'sha to'lovlarni yig'adigan odam yig'adi dedi. Shunga u qanday izoh berasiz? Ko'chada yoymachilardan bu patta pul olishlarining qanchalik to'g'ri, qonuniy, keyin holat qanaqa? Nimaga u ko'chada shuncha odam misol? Ko'chadagi holat shundayki, ko'chadagi holat bo'yicha bizga hokimimiz ham aytishdi, buni olib kirib ketishimiz kerak. Hozir bizda joyimiz yetarli emas. Hozir qo'shnilarimiz bilan gaplashyapmiz. Hozir joyda harakatini qilyapmiz. Xudo xolasa ular bilan kelishib qolsak, biz bu ko'chani olib kirib ketamiz. O'sha siz aytgandek ko'chada asosiy qismini biz yig'maymiz. Sababi biz bu joylarda o'sha yo'ldagi aholi, bundan tashqari boshqa tashkilotlar o'zini territoriyasi bo'lganligi uchun ular hech qanaqangi pul bermaydi. Ular asosan o'sha tadbirkorlar bilan o'zlari og'zaki yoki yozma shartnomalari bor, ular o'shalarga to'laydi. Bizda o'sha o'rtada turgan yo bo'lmasa chekkalar yo'lda turganlardan biz o'sha qonuniy chek chiqarib, oyiga har bozorda 1,5 million so'mdan chek chiqarib beramiz. O'sha bitta nimamiz bor, 1,5 million so'mda olib kelib bizga topshiradi. Aka, keyin mana pattalar, chiptalar, o'sha nima deydi, bir QR kodsiz pattalar masalasi ham ketdi-da. Bunga nima deysiz aka? Bu QR kodsiz pattalarimiz u tadbirkorlarimiz bilan qilingan shartnomaga asosan, shartnomani qonuniy joyi shundaki, ikkala tadbirkor va bizni memchimiz tomonidan shartnomada yozilgan bir oylik oldin to'lov bo'ladi bizda. 25-dan 28-gacha yangi oyda to'lovini qilish kerak. Sababi biz oldindan svetga, gazga, milliy gvardiyaga oldindan biz pul bermasak, ular biz bilan ishlamaydi. Hozir hamma yoq oldindan to'lov bo'lganligi uchun biz bir oy oldinga o'tganimiz hisobiga ularni qonuniy kvitansiya beramiz. U kvitansiyaga asosan pulni o'sha kuniyoq biz bankka borib topshiramiz. Tushadi, shotlaringga hammasi. 100% emas tushadi. Keyin aka, siz ish boshlamasingizdan oldin bitta ba'zi bir tadbirkorlar, bir 10 tacha tadbirkorning binosi bo'lgan ekan. Bino qurishgan ekanda, endi u tadbirkorlar ham hech qanaqa hujjat taqdim qila olmadi. So'raganimizda, endi o'sha paytdagi hokimlarning tavsiyasi bilan mana shunaqa loyihada qurasizlar deganiga ular gapiga ishonib, bular ham qurgan, hech qanaqa hujjat qilmagan ekan o'sha paytda. Endi bu mana shu tadbirkorlar binosi eshitishimiz bo'yicha sizning loyihangizni to'liq amalga oshirishda to'sqinlik qilyapti, xalaqit beryapti ekan.
bir hokimlar bilan ham ko'rishibdi bu tadbirkorlar, o'zingiz bilan ham ko'rishibdi. Bu tadbirkorlarga hokim ham, yangi hokimimiz ham, siz ham va'da beribsiz. Shu bo'yicha ozgina to'xtalib o'tsangiz Bu aka. joylar o'sha bizdan oldin bu joyda o'sha zaxiraga olish paytida buyum bozori tugatilgan paytida qarorga asosan to'liq buzilsin degan qaror chiqqan bo'lgan. Biz bundan bexabar bo'lganmiz. Biz tenderda yutib olganimizda quruq yer deb bergan. Endi bularni biz bega kelganimizda ko'rsak, bular o'zlari noqonuniy qurilishlar qilgan bo'lgan. Keyin bularga biz aytdik, agar kelishsak, shu kvadratlaringga biz o'sha loyiha bo'yicha mana chizmada o'sha ko'rsatilgan bo'yicha biz do'konlarni qurib beramiz. Xohlasalaring o'sha o'zlarining kvadratlariga kvadrat joy beramiz. Biz bilan o'sha shartnomani qilib pulini to'lasalaring bo'ldi aytganmiz. Kecha men bu yangi hokimimizga ham aytdim shunaqa. Loyihani to'liq amalga oshirsangiz bozorda aka qancha joyda savdo qilib turgan bo'lsa, xuddi o'shancha joy shartnoma asosida berasa, va'da berasa, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Prosta bu yerda bular shu siz loyihangizni amalga oshirishda xalaqit berib to'sqinlik beryapti. Ertaga muammo bo'lmaydimi bu bozorda? Masalan, hozir yangi O'zbekistonga to'g'ri kelmaydigan loyiha bo'lyapti-da. Biz endi shuni yangi zamonaviy qilib qilamiz desak, bularni qurib olgan narsasi bu zamonga to'g'ri kelmaydi-da. Ertaga muammo bo'lmaydi, keyin qurilish loyihangizni уже amalga oshirganingizdan keyin bu mana shu bir 10 ta tadbirkor bilan hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Shu va'da shartnoma bo'yicha hamma shartlarni bajarasiz o'zingiz tomonidan. Va'da bo'yicha bajaramiz. Bu boshidan shuni aytyapmiz bularga, tushuntiryapmiz. Biz mana shu ishimizga mana 2 yil, 3 yildan beri shular to'sqinlik qilyapti. Agar bu shu vaqtgacha biz bozorni vaqtida bitirib, topshirib, ochilishini qilgan bo'lardik. Bizda hech qanaqa e'tiroz yo'q. Masalan, ularga bermasak, boshqasiga bersak ham o'sha pul tushadi-yu. Undan o'ziga berganimiz yaxshi-ku. Necha yillik savdogar o'zi olgani bizga nima-ku? Yaxshi, u bo'yicha biz ham o'sha tadbirkorlar bilan gaplashishga harakat qilamiz. Keyin xudo xolasa kelishib qolsalaring, bu endi sud orqali yo o'zlaring kelishsalaring ham bo'laveradi. Sudma-sud yurmasdan bitta tumandagi odamlar biz ham kuzatib boramiz. Kim agar shartnoma shartlarni bajarmasa, biz ham o'zimizni nimamizni beramiz. Endi aka pattachilar bo'yicha mana qo'ydim, hali ijtimoiy tarmoqqa ham xatti-harakatlari bo'yicha. Bu eshikni sug'urib olib qo'yishi, boshqa bo'yicha nima deysiz aka bu pattachilarning xatti-harakatlari? Siz shuni topshiriq beryapsizmi yo o'zlaridan shunaqa kelib? Yo'q, ularga biz har bitta pattachilarimizga o'sha o'zini pavilyonlarni bo'lib, o'zlariga o'sha summalarni olib kelib kassaga topshirish bo'yicha topshiriq beramiz. Ular borganda nimaga bu savdogarlar o'zi to'lamaydimi? Savdogarlar to'lamayapti-da. Savdogarlar o'zi olib kelib to'lasa, biz pattachini o'zi bozorda keragi yo'q. Sababi hammasi olib kelib nechta o'zi pattachi ishlaydi aka? Nechta o'zi bozor hududida ishchilaringiz? Hozir 5 ta pattachimiz bor, jami 12 ta oshiq xodimimiz bor. O'zi to'lasa sizga u ehtiyoj yo'q ekan ularga. Bizga agar ular to'lasa bizga pattachi. Orchasa buzarlik ham bo'lmaydi. Boshqa e'tiroz bu yo'l yo'rig'ini o'ylab ko'rmadingizmi? O'zlari to'lash nimasini kod qilib, hammasini do'koniga QR kod qilib qo'ydik. Kerak bo'lsa telefoningdan o'tkazib bersang ham, klikdan o'tkazib bersang ham o'taveradi deb qilib berdik. Shunda ham to'lashmayapti-da. Pattachilaringizni ogohlantirib qo'ying. Unaqa xatti-harakatlar noqonuniy hisoblanadi. Buni huquqni muhofaza qiluvchi idoralar, organlar o'zi baho beradi. Keyin kelajakda kelgusida bir muammo bo'lmasligi uchun to'g'ri, yaxshi muomala qilib, qonun doirasida bir tadbirkorlar bilan muomala qilinsin aka.